Tojikistonda rasman koronavirusga chalinganlar yo'q. Aksariyat dunyo mamlakatlari, jumladan yon qo'shni O'zbekistondagi kabi, karantin ham e'lon qilinmagan. Odamlar koronavirus va chet ellardagi vaziyat haqida asosan internetdan ma'lumot olishadi. Ha, albatta, bu kasallik bo'yicha xabarimiz bor. Bu kasallik birinchi marta bo'lib Xitoyda aniqlandi va butun dunyoda tez surat bilan tarqalmoqda. Koronavirus haqida internetdan eshitganmiz, bu 21 asrlik vabo desak bo'ladi. Gripp, masalan, ORV'lar bilamiz, 3 kun, 4 kun yoki 1 haftagacha bularni davolash mumkin. Lekin hozirgi virusni davolashni o'ylab chiqishmoqda. Shuning uchun hamma odamzod, inson bu virusni tarqalishini va davolanish qismatlarini hali oxirigacha bilib yetgan yo'q. Boshqa viruslar qatorida ajralib turadi. Bu virus odamzodning hayotiga ko'proq xavf olib kelyapti. Bu virusdan iloji boricha o'zimizni himoya, oilamizni himoya qilishimiz shart. Aynan virusdan himoyalanish masalasida ham davlat miqyosida kunu-tun bong urilayotgani yo'q. Hozircha hech bir soha faoliyatiga cheklovlar o'rnatilmadi. Maktablar va boshqa ta'lim dargohlari ham yopilmadi. Bozorlar, boshqa do'konlar ham odatdagidek ochiq va oziq-ovqat narxlari ham deyarli o'zgarmagan. Faqat Tojikistonga chetdan kirib kelayotganlar 14 kunlik karantinga olinayotgani haqida xabarlar bor. Telekanallar butkul jim deb bo'lmaydi. Koronavirusni yuqtirmaslik va undan saqlanish yo'llari haqida targ'ibotlar berib turilibdi. Kuzatuvchilar buning yetarli emasligini aytishadi. Shunga qaramay, ko'chalarda o'z ehtiyotini qilib, niqob taqib olganlar ham yo'q emas. Odamlar virusdan qanday himoyalanish haqida bilishadimi? Qanchalar bilishadi? Albattaki, hamma kasallikni oldini olish oson. Uni davobat qilishdan oldini olish osonligi shundaki, agar o'zimizni o'zimiz ehtiyot qilsak, masalan, maskalarda yurish, har qanday o'quv yurtlarida, maktablarda, hamma joyda antiseptiklardan foydalansak, toza, ozoda yursak va har qanday transport vositalarida o'zimizni o'zimiz himoya qilishni bila olsak, har qanday kasallikni oldini olish mumkin. Doktorlar tavsiya bergan, maska kiyib yurish kerak. Yana odamlar ko'p joyga bormaslik kerak, uyda o'tirish kerak. Ana u maskadan va antispirtdan istifoda qilish kerak. Birinchi o'rinda shu doktorlarimiz tavsiya qilganidek, antispirt bilan qo'limizni artmoqimiz kerak va jamiyat joylarida iloji boricha bormasligimiz kerak va maskadan, niqobdan foydalanishimiz shart bo'ladi. Bu kasallikni himoyasi endi ekspertlarda, doktorlarda aytishi bo'yicha, misol, первый очередь uylardan chiqmash kerak. Har doim qo'llarda o'tiradigan joyda, mashinani, misol, uylarda dezinfeksiya qilib turish kerak va juda ko'p odamlar to'planadigan joyga bormaslikka harakat qilish kerak va 2 metr, 3 metr uzoqdan o'tib ketishga harakatlik qilish kerak. Ammo hozircha ko'chalar odamlar bilan gavjum. Hech kim bir-biridan masofa saqlayotgani yo'q. Bunday qilishga rasmiy ko'rsatma ham berilmagan. Ammo mutaxassislarga ko'ra, virusning Tojikistonga kirib kelishi ehtimoli yo'q deb bo'lmaydi. 100 minglab fuqarolari Rossiyada. Qo'shni mamlakatlarda koronavirus holatlari ko'payib bormoqda. Kun tartibidagi savol esa, Tojikistonga virus qachon kirib keladi va mamlakat bunga qanchalar tayyor?